Umrim O'zbekistonni yo'llarida o'tsin deyotgan akalarimiz uchun ikkita avtomobil topib qo'yganman: JAC X200 hamda JAC J3. Bu avtomobillar non topar hisoblanadi. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, mana bu va mana bunga zo'r aksiya bo'lyapti ekan, tushuntirib o'tib ketaman. Hyundai Porter, Kia Bongo mingan akalarimiz bo'lsa, juda ham yaxshi bilishadi u avtomobil qanaqaligini, ortiqcha ta'riflash shart emas. Xuddi o'shani lyuks kopiya varianti, gabarit o'lchamlari ham deyarli bir xil bo'lgan JAC X200 modeli. Bu avtomobilimizni ortiqcha ta'riflab o'tirmayman, chunki yuk mashinaga qiziqadigan akalarimiz bilishadi. Shunchaki buni to'lov usullari hammaga qiziq. Qisqacha tushuntirib o'tib ketaman. 2 litrli dvigatel bilan jihozlangan, avtomatik emas, mexanik uzatmalar qutisi. Chunki bunaqa yuk mashinalarni hozir avtomatik transmissiyalari ham chiqib ketgan. Kia Bongo Hyundai Porter bilan o'lchamlari deyarli bir xil. 3,5 tonnagacha yuk ko'tarish qobiliyatiga ega. Yoritgichlari galogen, yo'g'ini o'zinglar bilasizlar, ko'rish masofalari juda ham qulay tarzda joylashgan, ikki kishiga mo'ljallangan. Bu yoqda shopir o'tiradi, to'g'rirog'i, siz o'tirasiz, aka, bu tomonda yangam o'tiradi. Siz yukni tashiyverasiz, yangam soqqani sanaveradi. Salon qulayliklarini bitta qisqacha tushuntirib o'tib ketaman. Bu 3,5 tonnaligi hisoblanadi. Salonni qarang, aka. Hyundai Porter, Kia Bongo mingan bo'lsangiz, bilmagan tanishlaringiz bo'lsa, bu бюджетный variant. To'g'risi, O'zbekistonda chiqayotgan Kia Bongo bilan emas, chetdan kiradigan Kia Bongo bilan raqobatchilik qiladi. Rul гидроусилительный hisoblanadi. Ko'rib turibsizlar, magnitofon bor, bemalol Sherali Jo'rayev qo'shiqlarini eshitib ketsangiz bo'ladi. Konditsioner bor. Muhim jihati shunda. Beshtalik mexanik uzatmalar qutisi. Скорость ko'rib turibsizlar, juda ham yumshoq kiradi. Mana bu yerda agar chekuvchi akalarimiz bo'ladigan bo'lsa, mana пепельница lari ham bor. Endi chekishni tavsiya qilmaymiz. Mana bu yerda ko'ryapsizlar, подлокотник bor. Bu подлокотник ham подстаканник vazifasini bajaradi, ham mana bu yerda chuqur joychasi bor, отсек i bor. Bemalol yuklarni sotirayotganda kalit, dokument, shunaqa narsalarni solib qo'ysangiz bo'ladi. Mana bu yerga yangam ovqat qo'yib qo'yadi, bir kosani tirs urasiz, ketdi, soqqani qilaverasiz, aka. Mana bunday qilib ko'tarib qo'yadigan bo'lsangiz, uch kishi ham o'tirib ketaveradi. Motori 2 litrli atmosfera bosimida ishlaydigan dvigatel, injiq emas. Sababi Toyota Hiace degan avtomobil bo'lgan, mikroavtobus, o'shani motoridan qo'yilgan. Ko'rishingiz mumkin, Green Jet deb yozilgan. Hozirgi paytda o'zi odamlar ChatGPT, mana shunaqa narsalar bo'yicha zo'r mutaxassis bo'lib ketdi. Sun'iy intellektdan ham Green Jet dvigatel deb yozsangiz, ma'lumotlarini chiqarib beradi. Juda motorga shubha qilish shart emas, chunki bizani akalarimiz qo'rqadi. Nimadan? Запчасть masalasida, servis masalasida. Aka, bu Kia Bongo, Hyundai Porter bilan deyarli запчасть lari bir biriga tushib ham ketar ekan. Eng qiziq jihati shunda. Hyundai Porternikini topmasangiz, Kia Bongonikini topasiz. Juda bo'lmasa, o'ziniki ham topilaveradi. Hozirgi paytda запчасть dan, servisda u darajada muammo yo'q, chunki bularni tuzilishi deyarli bir biriga yaqin. Ustalar tez til topishib ketadi bu modellar bilan. Запчасть magazin Toshkent shahri, Sergeli tumanida ham bor. O'sha yerdan xohlasangiz, o'zingizni viloyatingizga доставка qildirib olsangiz ham bo'ladi, xohlasangiz, bir yo'lish tushganda olib ketsangiz ham bo'ladi. Buni haydash uchun B kategoriya, haydovchilik toifasi bo'yicha B kategoriyani o'zi ham yetadi. Derazamiz электронный hisoblanadi, ko'rishingiz mumkin. Kolonkalarimiz bor. Umuman olganda, yuk avtomobili boshqaradiganlarga ja unaqa darajada komfort kerak emas. Tablomiz, ko'rib turibsiz, analog hisoblanadi, ya'ni an'anaviy, lekin man o'zim test drive qilib ko'rdim, yurishi yaxshi. Masalan, orqa bortini ham uzunligi 3,10 ga 1,65, lekin orqa bort mana bunaqa sakratib otib tashlagani yo'q. Man shunaqa yo'lda boshqarib ham ko'rdim, u darajada otgani yo'q. Oldi подушка li, orqasi ressorli hisoblanadi. Buni uch xili bor hozirgi paytda sotuvda: bortlik, mana ko'rib turganingizdek, tentligi bo'ladi, akalarimiz biladi, yuk tashuvchi akalarimiz, va furgonligi bo'ladi. Furgonli oladigan bo'lsangiz, konditsioner qo'yib, o'sha mana xohlasangiz, sut mahsulotlari, go'sht mahsulotlarini tashishingiz mumkin. Tentlik bo'ladigan bo'lsa, turli xil kiyim kechak, umuman olganda, yomg'irdan muhofaza qiladi, turli iqlim sharoitlaridan asraydi. 3,5 tonna ham hazilakam narsa emas. Chiroqlarimiz bor, mana bu yerga oyog'ingiz qo'yib bemalol chiqib tushasiz. Zaxira g'ildiragimiz bor. Bunga xohlasangiz ikkita 80 talik, xohlasangiz ikkita 65 talik propan, metan qo'ysangiz bo'ladi. Metan ikkita 80 talik, propan ikkita 65 talik, ikki yoniga смело ketadi. Moshinani o'ziga 3 yil yoki 100 000 kilometr masofa uchun kafolat berilar ekan zavod tomonidan. Istagan servisga kirasiz, moshinangizda qanaqadir nosozlik bo'ldimi, kafolat doirasidami. Shundoq tuzatasiz, chekini olasiz, zavodga taqdim qilasiz, ularni o'zi sizga кэшбэк sifatida qaytarib berar ekan. Mana sizga kafolat. Zo'r. Masalan, ko'pchilik akalarimiz shikoyat qiladi nimadan? Man, deydi, servisga olib bordim, juda ham qimmat ekan ta'mirlash, deydi. Yo'q, arzon joydan toping, arzon joyda ta'mirlating, pulini qaytarib olasiz. Bu ham zo'r qulaylik. Va yana bir muhim jihati, bu benzinda harakatlanadi. Metan, propan qo'yishingiz albatta tabiiy, qo'yganingizda ham kafolatdan chiqmaydi. Eng muhim jihati shunda. Hozirgi paytda buni narxi 248 million so'm ekan, naqd 16 million 800 ming, deyarli 17 million chegirma yangi yilgacha qilib berishyapti. Avtokreditga, naqd pulga olmoqchi bo'lsangiz, ushbu chegirma amal qiladi. Xohlasangiz, foizsiz muddatli to'lov ham bor ekan. O'zingizni nomingizga Kapital bank bilan chiqadi. Sabab, bu O'zavto Treyler zavodida. Samarqandlik akalarimiz bo'lsa, kommentariyada yozib ketinglar, ayniqsa jomboyliklar, kommentariyaga yozib ketinglar. Jomboyda chiqarkan bu mashina, Jomboyda chiqadi. O'zavto Treyler bilan Kapital bank shartnoma qilgan bu avtomobillarni foizsiz muddatli to'lovga berish bo'yicha. Shartlarini gapirsam, ko'p vaqtimiz cho'zilib ketadi, chunki mana J3 modeliga ham o'tishimiz kerak. O'shani inobatga olgan holatda pastda telefon raqamlarini qoldiryapman, manzilni ham tushuntirib o'tib ketaman. Albatta, batafsil ma'lumot olishingiz mumkin bo'ladi. G'ildiraklarni ham aytib o'tib ketishim kerak: oldi ikkitalik, orqasi to'rttalik bo'ladi. Endi J3 modeliga o'tamiz. Aka, jaydari обзор qilib beraman, juda unaqa rasmiy tilda olib borayotganim yo'q. Shuning uchun bitta videoga layk bosib, bu videoni yuk moshina olaman deb yurgan tanishingizga yuborib qo'ying. Xudo xohlasa, yangi yil oldi sizni bir yaxshi duo qiladi, ishingiz yurishib ketadi. Javob: JAC J3 moshinamiz. Bu moshinamiz transformer. Nimaga? Chunki mana kabina qismi ko'tariladi. Buni yuk moshina boshqaradigan akalarimiz juda ham yaxshi biladi. Narxini oldin aytib ketaman: 27 ming dollar shu kungacha sotilgan ekan. O'zbek so'mida endi kursga hisoblaydilar. Sababi, manga shu narxda aytishyapti, aynan shu narxda chegirma ham bor: 4000 dollar, ya'ni 50 million so'mga yaqin summa chegirma qilib berilyapti bu avtomobillarga faqat yangi yilgacha. Qorbobo ham sizga bunaqa sovg'a bermaydi, aytib qo'yay. 1,8 litrli atmosfera bosimida ishlaydigan dvigatel bilan jihozlangan. Isuzu minadigan akalarimiz bo'lsa, shundoq basharasi tortib o'tiribdi, ko'rib turibsizlar. Isuzu bilan deyarli bir xil. Moshinamizni o'zini tan narxi 27 ming dollar, chegirmasi 4 ming dollar, 23 mingga naqdga olsangiz bo'ladi. Xohlasangiz, рассрочка qilishingiz mumkin, 24 ming dollar bo'ladi, atigi 1000 dollar ustiga minadi. Bir yil uchun 50%, ya'ni 12 ming dollarda berasiz, qolgan 12 oyga 12 ming dollarda shundoq tekis bo'lib tashlashadi. O'zingizni nomingizda moshina bo'ladi. Moshinani texnik xarakteristikalari haqida yana batafsil ma'lumot berib o'tib ketaveramiz. Qarang, uch kishiga mo'ljallangan. Bunda ham xuddi shunaqa подстаканник, подлокотник vazifasini bajaruvchi отсек imiz, qismimiz bor. Xohlasa uch kishi, xohlasa ikki kishi ketaveradi. Yoningizga yana bitta yordamchi shofyor olib olsangiz, uxlab ketadi, siz bemalol haydab ketaverasiz, almashib haydayverasiz. Beshtalik uzatmalar qutisi mexanik bo'ladi. Radio bor, konditsioner bor, аварийка chirog'i, analog hamda raqamli tablo ham mavjud, qisqa informatsion tablo. Bu yerda o'sha sog'liq uchun zararli narsa, fleshka ketadigan joylarimiz bor, подстаканник larimiz bor, кармашка larimiz judayam ko'p, yoritish chiroqlari. Gabaritga alohida urg'u berib o'tirmadim, chunki bu crossover yoki sedan avtomobil emas, bu faqat soqqa topadigan avtomobil. Endi uni yuk tashish xususiyatlariga to'xtalib o'tamiz. Qarang diqqat bilan: JAC X200 da bitta yon oyna bor, bunda bitta, ikkita, uchta, u yoqda to'rtta, beshta. Ko'rib turganingizdek, boshqarishda umuman qiynalmaysiz. Круговой тонировка qilib olsangiz ham, ko'rish masofasi judayam keng holatda. Oldingiz uchun, masalan, ko'rib turganingizdek, лобовой bilan haydovchi o'rindig'igacha bo'lgan masofa qisqa. Yon tomonni ko'rish, xuddi shuningdek, ko'pgina yuk avtomobillarda bilasiz, balon qismini ko'rish juda yam qiyin bo'ladi. Bunda bunaqa imkoniyat katta. Nafaqat orqa tomonni, balki pastki qismlarni ham bemalol ko'ra olasiz, chunki ko'rib turibsiz, bort qismi anchagina katta. Orqalarni ko'rishda qiynalishingiz mumkin. Buni oldi olinishi uchun ham mana bunaqa yon oynalarigacha qo'yilgan. Soddaroq aytganda, bu avtomobilga 360 gradusli kamera yokida bo'lmasa парктроник lar shart emas. Avtomobilimizning bort o'lchamlari 380 ga 180 hisoblanadi. Faqatgina bortli varianti mavjud. Tentlik yoki bo'lmasa furgonlik qilmoqchi bo'lsangiz, qo'shimcha haq evaziga qildirishingizga to'g'ri keladi. Avtomobil uchun 2 yil yoki 50 ming kilometr masofaga kafolat beriladi. Metan, propan, gaz ballon uskunalarini o'rnatishingiz mumkin va kafolatdan chiqmaydi. G'ildiraklarimiz oldi ikkitalik, orqasi qo'sh, ya'ni juft hisoblanadi. Orqada to'rtta, soddaroq aytganda. Kitobida 3,5 tonnagacha yuk olishi ko'rsatilgan. Bu yog'i o'zbekchilik 5 yoki 7 tonnagacha yuk ko'tara oladi. Bu avtomobillarni siz China Motors avtosalonidan xarid qilishingiz mumkin. Manzil: Samarqand shahri. Buxoro, Navoiy, Xorazm tomonlardan keladiganlar mana bu tomon hisoblanadi. Motorit Круг bor. Motorit Круг bu mana Toshkentga ketishimizda Samarqand shahriga kirib kelganlar bo'lsa, Круг ga yetmasdan chap qo'lda joylashgan. Agar siz Qarshi, Samarqanddan yokida bo'lmasa Sirdaryo, Jizzax tomonlardan kelayotgan bo'lsangiz, aynan Motorit Круг dan o'tib, o'ng tomoningizda ko'rasiz. Yanayam lokatsiyasi kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda telefon raqamlarini qoldirganman. Bitta telefon qilib "Alo" desangiz, geolokatsiyani sizga tashlab berishadi Telegramingizga. Aytgancha, yana bir narsa aytib o'tib ketishim kerak. Bu faqat yuk mashinalar emas, ularni sedan, krossoverlari bor. M3, M4, Sunray, J7, JS6, J8 kabi modellari bor. Ularni ham xarid qilishingiz mumkin. Agar ular haqidagi ma'lumotlar ham kerak bo'ladigan bo'lsa, izohlarda yozib qoldiring. Yuqorida aytib o'tgan modellarim aynan Samarqand shahridagi China Motors filialiga tez kunda yetib keladi. Taqdim etilmoqchi bo'lgan ma'lumotlar shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, albatta layk bosib, kanalga obuna bo'lib, videoni yuk mashina olish istagida yurgan, ayniqsa chegirmasida foydalanib qolmoqchi bo'lganlarga jo'natib qo'yinglar.